Yaxshi niyatlar bilan ochib berasiz davramizni. Marhamat. Assalomu alaykum. Aziz davra qatnashchilari. Mana bugun elimizda, yurtimizda bir oilaning quvonchi barchamizning quvonchimizdir. Bu oila shunday bir ajoyib oilaning bugun quvonchida sherik bo'lib, barchamiz shu yerga jam bo'lib o'tirgan ekanmiz. Avvalambor hammangizga sog'lik, omonlik, umrlaringiz uzoq, porloq kelajak tilayman. Mana bugun marhum Ganjadoyim Husayndoyimning farzandi oilasida juda katta kun. Mana Ganjadoyimning to'ng'ich o'g'li Baxtiyorning shu Alloh taolo yetkazgan, shu voyaga yetkazgan bir ajoyib quvonchli kunda bir-birimiz bilan uchrashib, suhbatlashib, yaxshi kunda tilaklar bildirib turibmiz. Men aytmoqchimanki, Baxtiyor, avvalambor xonadoningdan o'tgan Abdurim doyim, Husayn doyim, Ganja doyim, Halima enang, Ayt checham, Oymon ammam, barcha Hanifa enang, barchasi yotgan yerlari yorug' iymonlari hamrohi bo'lsin. Shularning ruhu romonlari seni va sening oila, farzand og'aylaringni doimo qo'llab quvvatlab tursin. Shularning sharofatidan mana ajoyib bir oila qurding. Bu sening qurgan oilang shunday ajoyib bir ardoqli, hamma bir havas qilgudek oilaki, faqat o'zingning halol mehnating evaziga qurilgan oila bu. Bu juda kamdan kam bo'ladigan oila. Seni Alloh taolo doimo shularning ya ruhu ya Allohim quvvatlab kelayotir. Hamma quvvatlasin. Mana azizlar, Baxtiyor o'ylab qaraydigan bo'lsak, hozir quvonib 60 yoshga kirgan yubiley to'yi berayotir. Shu bilan birgalikda o'zi bobo bo'lib, Oqtiqning ham to'yimi? Oqtiqning ham yosh to'yi. Qo'shaloq to'y desak mubolag'a bo'lmaydi. Men o'z nomimdan, oilam nomidan seni bugungi qo'shaloq to'ying bilan qizg'in va samimiy tabriklayman. Mana azizlar, o'ylab qaraydigan bo'lsak, oqshomgina Baxtiyor juda bir yosh, sakrab-sakrab o'ynab yurgan bola edi. Allohning ne'mati bilan shunday bir yarog' bergan yarog' kunlari evaziga mana bugun elda yelib, yugurib, mehnat qilib, mana oxirinda shu pensiyaga chiqishdan oldin shu maktab jamoasida o'zini ko'rsatib, ajoyib bir namunali oila, namunali inson ekanligini isbotladi va Alloh niyat qilgan, orzu qilgan kunni bugun berib turibdi. Baxtiyor, 60 yoshing muborak bo'lsin. 60 yosh o'ylanma. Qadimgilardan qolgan bir naql bor. Do'stim ko'p o'ylanma deydi. Ko'chat ekaver, ekaver deydi. O'zing yemasang ham bolang yer deydi. Shu deganday qancha ko'chatlarni ekding, mana oqtirliqi bo'lding. Qancha go'zal go'zal chiroqlarni yoqding, mana oilang chiroqlar yarpildab turibdi. Bu oqtiring bir go'zal chiroq bu. Mana bugun shu chiroqning quvonib hozir ota deb bo'yningdan osilgan vaqtda butun darding chiqib ketadi. Ana shunday voyaga yetib 60 ga kiribsan. Bu 60 yosh qarilik yoshi emas, azizlar. Bu yosh eng bir kamolot cho'qqisiga yetib, kamol topib, donishmandlik, hammaga bir to'g'ri yo'l ko'rsatadigan, aql ko'rsatadigan yoshga yetdi. Xudoyim hali sening 70, 80, 90 Allohning bergan 100 yoshlarında ham ya Alloh bizga ham shunday kunlarni, shu yoshni bergay Xudoyim. Hammamizga bergay. Seni qutlaymiz. Endi mening bir orzum bor. Shu baxt chirog'i hamma yerda ham yonavermaydi. Halol mehnating evaziga baxt chirog'i yonib turibdi. Shu yoqqan baxt chirog'ing sira o'chmasin. Agar yulduz bo'lsang, yulduzdek doimo nur sochib turavergaysan. Agar gujum bo'lsang, gujumdek soya bevaqt sira tala birorta yaprog'ing uzilmasin. Sana umrboqiylik tilayman. Yana ham shu donishmandlik g'ururini surib, yor do'stlaring bilan, shu yerda ishtirok qilayotgan qarindosh urug'lar bilan barchasini shu 70 yillik, 80 yilliklarni kutib olishdan Allohning o'zi nasibi ro'z qilsin. Endi mana, Xudoga shukur, Jumagulni ham tabriklaymiz. Jumagul ham 60 yosh. Qara, qo'sha yosh, qo'sha yosh. Ikkingizni qo'shsa Go'ro'g'li, ikki Go'ro'g'li yoshini Olloh bergay har ikkingizga. Xudoyim umrlaringiz uzoq bo'lsin. Shu oqtiqdan nauki umid, bugungi oqtiqdan nauki umid ko'rib turib, orzu qilib turgan bo'lsang, shu kunni Alloh taolo sana qaytib bergay o'zingga. Shuni rohatlarini ko'rib bergaysiz qo'shqoning bilan. Qutlug' bo'lsin Jumagulga ham, sana ham. Va yana bir bor, mana Umarbek, Usmonboy, bular ham shu akasidan o'rnak olib, ana shunday qilish Alloh taolo nasibi ro'z etgay hammaga. Salomat bo'ling. Mana bugun davra ochiq deb e'lon qilamiz, davrani ochiq deb. Oldingizga qo'yilgan noz ne'matlardan tamaddi qilib, Baxtiyorga orzu istaklaringizni ich ichingizdan bo'lsam, kasa urushtirgandan aytib, noz ne'matlardan olaverasiz. Hammangiz dastxonga marhamat. Yine sazandalar olib kelibdi. Sazanda ulug'imiz ham ajoyib bir ashula boshlaydi. Shu davlating bo'lsa, jo'rang ko'payadi, davlating yo'q bo'lsa, seni hamma dastxondan qochadi. Juda to'g'ri gap, ajoyib. Sana ham uzoq kelajak, shu ulug' ulug' ajoyib ustozlarning yo'lini bersin. Yine Ortiq otang o'tib ketdi dunyodan, Bobomurod otang, Otajon otanglarni yo'lini berib, shu doimo hurmatda, e'zozda bo'lg'aysan, Xudoyim. Hamma vaqt shu sozanda bolamizni olib kelmasam bo'lmaydi deb insonlar orzu qilib yursin. Sana ham uzoq kelajak tilaymiz. Salomat bo'ling hammang. Yine endi, azizlar, bir pista birovga atalgan bo'lsa, shu pistani ikkinchi odamga beradigan bo'lsang, "Vah, afsus, palankasga berajak edim", deb orzu niyat qilasan. Bir pista bo'lsam, ishlab turgan jamoangda yaxshi ishlab turganing uchun, hali sendan burun chiqqan odamlar bor edi, qorovullar bor edi, hech qaysi to'n kiymadi. Yana to'n kiydim, qarib qoldim deb o'ylama. Alloh taolo berib turibdi bu yaxshi kundan to'ndan. Yine shu Xushnudbek shogirdimiz, man hozirgi kunda maktabning rahbari. Shu maktab elimizda, yurtimizda shu ziyon nur taratib turibdi. Shunga boshchilik qilgan Xushnudbek shu yine azon, o'zing bir yaxshi tabrik aytasandan, Baxtiyor akaga ikkilashib kiydiramiz. Aytasan orzu tilaklaring. Rahmat. Qani, tabriklasin, ya. Assalomu alaykum. Hurmatli mahalladoshlar. Bugun yana yaxshi bir oilada yaxshi kun, to'y. Baxtiyor akamni shu 60 yillik yubileyi bilan tabriklaymiz. Qolaversa, Aqtil Nizom bugun 1 yoshga to'lgan kun. Uni ham iloyim umri uzoq bo'lsin. Jumagul opam bilan teng qarishinglar. Ne arzimasam shu maktab va maktabgacha ta'lim bo'limi profsoyuz tomonidan shu arzimas sovg'ani qabul qilib olasiz. Jamoamiz nomidan tabriklaymiz. Yoshingiz uzoq bo'lsin. Rahmat. Nadanbay. Takasini Ro'zboyga kiydir. Ke, ay, chopon ajoyib. Chopon yarashdi. Ertaga maktabga kiyib borma, oldin qish. Avo. Birov aytgan ekan, yirtaverma, oldinga qish kelayotir deb. Shu deganda yirtmay avaylab asrab borasan buni endi. Oh, tabrikimiz. Qani? Baxtiyor, tabrikimiz. Qarzini olib bo'lsam olib keladi hozir hammanglar. Qani keling, ag'iya tug'an Xudoyon, hamma keng. Kömək apamı, Akif'i, hamma yaxşı günlər olsun. Təbrik ederiz. Kömək apa təbrik ederiz. Ha, keling, keling. Shirin to'y tavallud kuning bugun. Ha. Eng sara sovg'a salomlar sen uchun. Oyijoning erkasi, Andijoning ertasi, hayotimiz mazmunisan biz uchun. Erka to'y tavallud kuning bugun. Sho'x sadolar jaranglaydi sen uchun. Baxtimiz kelajagi, sog'lig'ing eng keragi, bu qo'shig'imiz hadyadir sen uchun. Asta asta qadam tashlagan jonim bolam, kulib yur ko'rsangar yorqinroq go'zal olam. Bu oyim, bu adam deganing tinglagandam, qanday shukrona aytmayin ayt ekan. Shaxtam shaxtam qadam tashla mag'rur o'g'lonim, inson bo'l chinakam, mard bo'lgin pahlavonim. Oilam qo'rg'ona, yurtimning bek sultoni, buyugim bergan baxtim o'g'lonim. Shirin Doim tavallud kuning bugun, eng sara sovg'a salomlar sen uchun. Oyijoning erkasi, Andijoning ertasi, hayotimiz mazmunisan biz uchun. Erka to'y tavallud kuning bugun, sho'x sadolar jaranglaydi sen uchun. Baxtimiz kelajagi, sog'lig'ing eng keragi, bu qo'shig'imiz hadyadir sen uchun. Jonajon jon bolam, so'zlarim mehriga yo, yolg'izim yagonam nigohimdagi. Odam. Jon dadama, mehribon dadam. Sizni juda yaxshi ko'raman. Mehringizdan yashnab yuraman, mag'rur qadam tashlab yuraman. Dunyoda eng tabarruk inson, dada sizni yaxshi ko'raman. Alamlarim ko'zlarin yopay, yoningizga yuguray chopay. Keling bir bor bag'rimga bosay, dada sizni yaxshi ko'raman. Qadringizni bilmaganim bor, aytganingiz qilmaganim bor. Kechirimlar so'rayman takror, dada sizni yaxshi ko'raman. Jon dadam, mehribon dadam, so'zlarida mehri bor dadam, kamtargina xokisor odam, dada sizni yaxshi ko'raman. Jon dadam, mehribon dadam, so'zlarida mehri bor dadam, kamtar dadam, xokisor dadam, dada sizni yaxshi ko'raman. O'z dardingga o'ralgan dunyo, tashvishlardan yaralgan dunyo, aytolmadim shu so'zni goho, dada sizni yaxshi ko'raman. Har kun sizni o'ylasam hamki, mehringizga to'ymasam hamki, kunda quchib qo'ymasam hamki, dada sizni yaxshi ko'raman. Quchog'ingiz bunchalaram keng, jon bolama, jonim bolam deng, so'zlaringiz tillolarga teng, dada sizni yaxshi ko'raman. Jon dadam, mehribon dadam, so'zlarida mehri bor dadam, kamtargina xokisor odam, Bag'ishlab yuraman. Dunyoda eng tabarruk inson, dada sizni yaxshi ko'raman. Alamlarim ko'zlarim yopay. Ana endi sho'x sho'x qo'shiqlar bilan Yuzga yuguray hammani raqslari, o'yinlari.